Xorazmdagi mehribonlik uy tarbiyalanuvchilari amaldorlar qo'lda qo'g'irchoq bo'lib 10 oy davomida zo'rlangani haqidagi xabarlar mana bir necha kundan buyon muhokama bo'lmoqda. Oliy sud mazkur holatga izoh berar ekan, ish kassatsiya tartibida ko'rib chiqilishi va sud majlisi bugun 6 aprelga belgilanganini ma'lum qilgan edi. Xo'sh, mazkur masala kassatsiya tartibida ko'rib chiqildimi va natija nima bo'ldi? Mazkur savolga Oliy sud raisi o'rinbosaridan javob olamiz. Demak, bugun O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati kassatsiya instansiyasida ko'rib chiqildi. Demak, Xorazm viloyati prokurori protest kiritgan bu ish bo'yicha protestda demak, Xorazm viloyat sudi apellyatsiya instansiyasini shu sudlangan Masharipov va Kuryazovga oid qismini bekor qilib, jinoyat ishini yangitdan kassatsiya tartibida ko'rish uchun yuborish masalasi qo'yilgan. Demak, kassatsiya instansiyasida ish ko'rib chiqilib, protestdagi vajlar o'rinli ekanligi e'tirof etildi va dastlabki tergov sud birinchi bosqich sudi va apellyatsiya instansiyasida tekshirilmay qolgan holatlarni qaytadan tekshirib chiqish ayblanganlarni aybi bor yo'qligi, qolaversa aybi bor degan xulosaga kelgan paytda ularning harakatlari to'g'ri kvalifikatsiya qilingan, qilinmaganligi va tayinlangan jazoning qanchalik adolatligi masalasini qayta ko'rib chiqish masalasi qo'yilgan. O'ylaymanki, kelajakda ishni apellyatsiyada ko'rish jarayonida bu masalalar o'z yechimini topadi. Apellyatsiya instansiyasida ish ko'rilishiga sabab bo'lgan holat ish bo'yicha sudlangan Masharipov bilan Kuryazovni apellyatsiya tartibida bergan shikoyati. Ular shikoyatida aybsiz ekanligi haqida vaj keltirishgan. Jabrlanuvchilar birinchi bosqich sud tomonidan tayinlangan jazo yengilligi haqida shikoyat qilmagan va bu masalada prokuror jazo yengil jazo tayinlandi degan protest qilmagan. Shu sababli ham apellyatsiya instansiyasi sudi keltirilgan shikoyat doirasida, ya'ni o'sha Masharipov bilan Kuryazovni aybsizligi haqidagi masalani ko'rib chiqib, yo'q, aybi bor, jazo to'g'ri tayinlangan degan masala bilan demak, hukmni qisman o'zgartirish orqali masalani hal qilgan. Demak, apellyatsiya instansiyasi sudi, yuqori turuvchi kassatsiya instansiyasi sudi o'zining tashabbusi bilan, agar jabrlanuvchining shikoyati yoki prokuror protesti bo'lmasa, o'z tashabbusi bilan jazo yengilligi yoki kvalifikatsiya og'irroq modda bilan kvalifikatsiya qilinishi lozimligi masalasini hal qilish vakolatiga ega emas. Nima uchun kassatsiya instansiyasi sud ishini o'zi ko'rib chiqmadi bu ishni, balki apellyatsiyaga qayta jo'natdi? Juda ham o'rinli savol, bu savolni ko'plab qiziqishadi shu savolga. Demak, bizada to'liq sud tergoviga tergov qilish vakolatiga ega bo'lgan ikkita instansiya bor. Bu birinchi instansiya sudi va apellyatsiya instansiyasi sudi. Kassatsiya instansiyasi sudi sud tergovi o'tkazmaydi. Kassatsiya instansiyasi sudi faqat huquq tekshiradi, ya'ni keltirilgan shikoyat yoki protestda keltirilgan vajlarni jinoyat ishi materiallari asosida tekshirib chiqib, ish bo'yicha yakuniy qaror qabul qiladi. Yakuniy qaror qabul qilish imkoniyati bo'lmasa, ya'ni ish bo'yicha qo'shimcha guvohlarni so'roq qilish, dalillar to'plash, ekspertiza tayinlanadigan holatlar bo'ladigan bo'lsa, bu kassatsiya instansiya sudining vakolatiga kiritilmagan. Shu sababli ham jinoyat ishini yangitdan apellyatsiya instansiya sudiga yuborib, sud tergovi o'tkazgan holda aniqlangan kamchiliklarni bartaraf qilish lozim bo'ladi. Davlat mansabdor shaxsi bo'ladimi, oddiy fuqaro bo'ladimi, bizda qonun hamma uchun barobar bo'lishi kerak. Shu sababli ham biz jinoyat ishini apellyatsiyada tekshirish jarayonida aynan shu nuqtai nazardan kelib chiqqan holda o'rganib chiqishimiz lozim bo'ladi. Sababi ish bo'yicha sudlangan Masharipov, Kuryazov, men hozir Oliy sud raisi o'rinbosari sifatida ularni aybi bor yoki yo'q degan fikrdan yiroqdaman. Ular shikoyat bergan aybsizligi haqida. Ana u vajam tekshirilishi kerak. Balkim ular haqdir. Ana undan keyin o'sha uchta qiz deymiz, o'sha mehribonlik uyining qizlari, ularni so'roq qilish kerak. Haqiqatan ham zo'rlik bo'lganmi yo'qmi u holat tekshirish kerak. Shu sababli oldindan xulosa qilish, oldindan bir nima deyish qiyin juda.